Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Valyuta kursini kuzatib borayotganlar uchun eslatib o'tamiz, O'zbekistonda dollar kursi sezilarli darajada pasaydi. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 20 kun amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 42 so'mga arzonlab, 11088 so'mni tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,108,820 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi ham pasaydi. 1 euro 71 so'mga arzonlab 11642 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 euro 1,164,261 so'mga teng bo'lmoqda. Rubl kursi oshdi. Xususan 1 rubl 2 so'mga qimmatlab 177 so'mni tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki 1000 Rossiya rubli 177910 so'mni tashkil etmoqda. Statistik ma'lumotlarga ko'ra may oyining so'ngiga qadar 1000 Rossiya rubli 200 ming so'm bo'lishi kutilmoqda. Kanalimizni kuzatib boring, siz uchun foydali hamda ishonchli ma'lumotlarni yetkazib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Muhtaram vatandoshlar, siz uchun Turkiyadan maxsus keltirilgan islomiy sovg'alar yetkazib berish xizmatini taklif qilamiz. Sovg'alarimiz 1000 turdan ortiq bo'lib, eng a'lo sifatga egadir. Yaqinlaringiz uchun siz tomonidan tanlangan 250 ming so'mdan 2,5 million so'mgacha sovg'alarni butun O'zbekiston va Qoraqalpog'iston respublikalari bepul dastavga mavjud. Sovg'alarimiz uchun to'lovni siz uchun qulay usulda dunyoning barcha mamlakatlaridan qabul qilamiz. Xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi telefon raqamlariga murojaat qiling.